Nima, shu yerda yotib qoldingizmi? Qayerdaman o'zi? Hali siz qayerda yotib qolganingizni ham bilmaysizmi? Sen bu yoqda nima qilyapsan? Siz nima qilyapsiz? Nima, ofisda yotib yuribsizmi? Bu yoqdaligimni qayerdan bilding? Qorovulga qo'ng'iroq qildim. Ular aytdilar. Shunga darrov yetib keldingmi? Men tushunmadim, nimaga siz uyi yo'q odamga o'xshab ofisda yotib yuribsiz? Charchaganman. Biroz tinch uxlay deb kelgandim. Demak, men sizga tinchlik bermayotgan ekanman-da, to'g'rimi? Iltimos, bir pas tinch qo'ygin. Nima, men sizni boshingizda tegirmon toshini yurg'izyapmanmi? Uylanayotgan paytimda hech bunaqa emasding-ku. Nega erga tegib olganingdan keyin janjalkash bo'lib qolding? Meni bo'lganim mana shu. Nargiza, nima qilsam urushmaysan, a? Odamnichi hamma narsa bo'lgani yaxshi.